Assalomu alaykum. Mana bugun xalqimizga yaxshi bo'lishligi, oson, yengillik qilish maqsadida Kirgili bozorimizga ham tovarlarimizni bir qismini olib chiqib qo'yganmiz. Ko'rishlari mumkin. Xitoy tovarlari eng arzon narxlarda o'zimizda. O'zi uchun roliklarimizni olib kelib qo'yganmiz. Ko'rishlari mumkin. Bular угольник niki, turbaniki и profilniki. O'zimizda ishlab chiqarilgan mahsulotlardan Starich Plus. Ko'rishlari mumkin. 200 ga 45 bunisi 140 ga 40 SR logotip bilan ballonlar o'zimizda ishlab chiqariladi. Ko'rishlari mumkin. 125 ligimizga bunaqa ishlab chiqarilgan klassika ballonlarimiz ham. Bu ballonlarni hamma ko'rgan, lekin qayerda ishlab chiqarilishini bilmaydi. O'zimizda ishlab chiqariladi bu ballonlar. Ko'rishlari mumkin. Sizlarga yana qanaqangi ballonlar kerak bo'ladigan bo'lsa, xohlagan turidagi ballonlar ishlab chiqarib beramiz. Aloqaga chiqishlari mumkin. Описание ga nomerlarimizni yozib qo'yamiz. Sizlarga qanaqa ballon kerak bo'lsa, aloqaga chiqsalar ham qo'ldan kelgancha ishlarni qilib beramiz. Kombayn, shunga o'xshash texnikada ballonlarni ham ishlab chiqarib beramiz. Aloqaga chiqinglar. Nari tomonga oyog'im qudrat yo'q. Nari tomonga solinglar. Oladimi? Assalomu alaykum. Mana sizlar akalarimiz uchun maxsus bugungi roliklarımizdan bozordagi narxlarimiz 15 ming so'mdan bularimiz, 22 ming so'm bu. Bu roligimiz 30 ming so'm, 40 ming so'm, 50 ming so'm. Bunisi 65 ming so'm turbaga. Profillarimizniki 85 ming so'm. Bu narxlarimiz bozordagi narxlar. Do'konimizda bozorda mahsulotlarni chiqarib olgan holatda qancha arzonroq. Bularimiz 23 ming so'mdan. Bular narxlarini 55 ming so'm. Bularimiz 25 ming so'mdan donasi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Shu va shunga o'xshash mahsulotlar uchun aloqaga chiqaverasizlar. Pastda telefon raqamlarimiz, manzillarimizni qoldirib qo'yamiz. Bemalol eng arzon narxlarda xarid qilishlaringiz mumkin. Har qanaqa turdagi ballonlarni ishlab chiqarib beramiz, aloqaga chiqinglar.